Assalamualaikum, hurmatli YouTube kanalim kuzatuvchilari. Bugün ancha vaqtdan beri bugun sayrga ketyapmiz. Chebudo degan joyga, bizga yaqinroq orol ekan. Hozir bu yerda bitta yo'l dedi. Dengiz suvi kelganda yo'l yo'q bo'lib qoladi. Dengiz suvi qaytganda yo'l ko'rinadi dedi. Hozir suv kirib kelyapti. Lekin biz shu tomonga ketyapmiz. Ko'ramiz qanaqa bo'lar ekan. Yo'lni men yo'llarni sizlarga video qilib, u yerda ham video olishga harakat qilaman. Xudo xolisa birgalikda sayr qilamiz. Yo'q, shigolya, otdan shigolya yo'q. Bu yer Ansanshi ekan. Bu yerda rosa ham uzumlar ko'p ekiladi. Podoga mana shuni yo'q. Ne, ne. Bu yerda rosa ham otini otib kelar. Ha, tomini vayo ko, de ka ha bu mari sa yo. Ne, a tiki çapore vardı. Avval kelganimizda aytgandi, esimdan chiqmabdi. Bu yerda rosa ham uzum ko'p ekishadi. Uzumlari juda ham mashhur bu yerda uzumlari va orolcha bu yerlarda daraxtlar ko'p, yo'llar boshqacha. Mana bunaqa daraxtzorlar, yo'llar ko'p. Bu yer Tangtohang ekan. Mana kartasi. Yo'lda kirdik, men kirelik deb aytdim. Bu yerga biz avval borganmiz, rasm tushkandik, mana bu yerdan kelgandik. Oldun uri gatsoyo? Ne, hantum gatsoyo. Kiriko yoginun hadaya, ilçok, satçok bata hangogun ilke hık mani isoyo. Bir de tuprak kurp eken, bir de golf maydanı bor eken, kullas şunaka joylar bor eken. Ot minadigan joy bor eken. Tuz tayorlaydigan joy. Kayar. Qaraylar, g'arbiy tomon dedi. Adashmasam, sochok tarjima qilib, agar rostdan g'arbiy bo'lsa yozaman. G'arbiy tomon suv hammasi chiqib ketadi, hamma suv keladi. Bunaqa dedi. Globus bo'yicha juda ham kam uchraydigan holat deyapti. Muzi qaraylar. Dengizda tuz bor. Bunaqa muzlash ehtimoli juda ham kam, lekin juda ham sovuq bo'lganligi uchun shunaqa muzlab qolgan. Ay, sovuqligidan ko'z yoshlarim oqib ketdi. Juda ham sovuq, shapoli ham bor. Hozir suv kirib kelgan holati, suv kelyapti. Yogi yo'l cho'riro qayo, cho'ri suvdan qorona chiqqan bulur hamma vasiro qirinqa yo'l. Kireyo. Hozir mana shu yo'l ash tomongacha o'tar ekan, hozir hamma suv kirib kelganligi uchun hozir yo'l bekilib qolgan. Suvda yo'l ko'rinmayapti ekan. Ana shu tomonga yurib o'tsa bo'lar ekan. Suv qaytib ketgan mahal. Qaraylar. Muz juda ham ko'p. Ana. Hayo. Bu muz ko'tarmaydi. Chongguqqang Marina. Marina degani kemalarni turargoh ekan. Mana bunaqa stoyankalar, avtoturargoh bo'lsa, bu yerdagilar esa kema turargohi. Hozir suvdagilarni ham ko'rsataman. Va kemalar ikki xil aytilar ekan. Motapotni, hago lotni, yot. Man bu shamol yo'nalishi uchun yelkanlar qo'yilgani yotdi deylar ekan.
Yani ben bu şınar sası yok. Şınar sası yoklardı. Motopotta değillerken. Ben bula motopot deyken. Yelkeni borlar ise yottu. Hazır. Yana men bir narsa ko'rsatmoqchiman. Bu yerda roli va muvozanat saqlash uchun kemani ostlarini ko'rish mumkin. Mana bu o'ng va chap tomonga buruvchi rollari suv ostidagi o'ngga yoki chapga kemani burib berar ekan. Mana bu esa muvozanatni saqlab berar ekan. Ko'rib turganingizda temir tushganda pastidagi dumaloq bo'lib tushgan. Mana pol ne menimcha temir bo'lsa kerak. Og'ir bo'lgan uchun suvni tagi tortib turadi. Shundan keyin muvozanat saqlanadi. Hozir bu yerda. Endi esa bu tomonlarni ko'ramiz sizlar bilan. Mana Morina avto turargoh deyman-a. Morina kemalar turargohi. Ko'rsatib qo'yibdi. Bu yerda sayohat qilib kelganlar juda ham ko'p ekan hozir. Aylanib kelganlar. O'tgan yili ham xuddi shunaqa qishda kelgandik, sovuqda biz. Hozir mana. Hozir muzlab bo'lgan suv, muz ko'p. Bu yerda kemalar minish uchun pravalar ham berilarkan. Pravalarda imtihonlari mana shu joyda bo'lib o'tar ekan. Ha, joyi qoyo. Albatta. Juda ham chiroyli yaxta, qimmatbaho. Bu yerdan o'tilar ekan. Hozir eshiklari bek, kema taraflarga o'tib bo'lmas ekan. Mən bu yaxta təxminən 3 milyard won ekan, təxminən 3 milyard wonga bittə uy beradi Koreyada, normal uy beradi. Angoyatsu sawu, ada tengisi su orası. Hozir Koreyada judayam sovuqligi uchun muzlagan suvlar yomon muzlabdi. Dengiz sho'r muzlashi men hayolimga hech ham kelmagandi. Dengiz suvi muzlamasa kerak deb o'ylagandim, lekin afsuski dengiz suvi ham muzlagan. Mana bu kichkina qayiqchalar bolajonlar uchun mo'ljallangan ekan. Bolajonlar kelib mana shu uzunlikda shu kichkina rangli qayiqchalarda suzishi mumkin ekan. Mana bu yoqqacha menimcha. Menimcha bular yozda ishlaydi. Chunki yozda suv issiq bo'ladi. Suvga tushib ketsa ham hech narsa qilmaydi. Juda ham chiroyli. Mana kemalar suvdan chiqarib qo'ygan, bular uzoq vaqt suzilmaydi. Egalari menimcha boy odamlariki. Faqat yoz paytlari suvga kelib suzishadi, qolgan payt bu yerga stoyankaga qo'yib qo'yishadi. Shuning uchun suvdan chiqarib qo'ygan. Suvda uzoq vaqt tursa ham zanglab ketishi mumkin. Shuning uchun shunaqa qilib uzoq vaqt suvda suzmaganligi uchun suvdan chiqarib qo'yishgan. Le. Baharda parking öyle heyo hemen. Çoge 이렇게 페인트 다시 칠해요. 야, 그렇죠요. 지금 이것은 이렇게 지금 할 거예요. 페인트 다시 할 거예요. 아, 하지만 뭐
ki mana ostlarni ko'ryapsizlar, mana bunaqa ranglari ko'chib ketgan. Bular aytayapti. Bu kema uzoq vaqt suvda turgan, uzoq vaqt suvda ishlaganligi uchun har xil chig'anoqlar bunga yopishib olgan. Hozir bu chig'anoqlardan tozalab, toza qilib qo'ygan. Bunga rang beradi. Shuning uchun shunaqa qilib chiqarib qo'ygan deb aytayapti. Oshxonaga yetib keldik. Spirtga, aroqqa solingan jinshilar, varinyalar qilingan ekan. Mana bu tulum ekan, menimcha toshbaqa, haqiqiy toshbaqa ekan. Haqiqiy toshbaqa. Dahshat. Judayam katta toshbaqa. Bu katta choge, irim bo'yi. Ki choge. Aygo, katta. Adi nama isayo. Maskuramiz. Ben bunu yiyken, oshqovoq shkilli. Oshqovoq. Bana lahmon. Ketkasi. Kichkina ana ham bor ekan. Kichkina chas faqat. Krab. Krab. Yo bo. Tasi ora hesayo hanika tanchanayo. Yaxshilab qaynatilgan deyapti. Dego, tamam. Yoqimli ishtaha. Tut daraxti bor ekan, tut kechat. Ekib qo'yibdi zo'ra. Gullayapti, sog'matibdi. Tut. Tut daraxti. Hozir dengiz suvi qaytdi, yo'l ko'rindi. Mashinalar kirishni boshladi, sekin-sekin ketyapti. Hali mana bu yerdan mana men bu yig'ishtirib qo'yib toza eshigida, mana shu eshik hali berkida. Hozir yo'lni ochdi mana. Soat 4 da ochilgan yo'l. Yarim soat bo'ldi ochilganiga. Biz boshqa yoqqa aylangani bordik. Hali kechga suv qaytguncha bu yo'l ochiq bo'ladi endi. U yerda dengizda yo'l. Na, dengiz ustidagi yo'l. Hali mana bu tomondan mana bu tomondan video olgandik hali. Mana bu yerda. Ota. Ne? Bu
berida somun su duruvayo hamenin somiyeyo. Kuruna su nagayo hamenin yol isinika yukji, tangiyeyo. Et yaptı, ben bir yerdagi joy su kırıp gegende oral gaylanadı, lekin su kaytip gitgende oral emas, yol barlı geçen yer hisoblanadı de yaptı. Kızıga ham yer ham oral deyip hisoblasa. Turok sebore. Sebore? Ne? Oltun sebore. Ay o. Oltun gibi maşina, sebore maşina. Yok ki. Ay o. Çabu ne? Pasayo. İran hana çibro say. Ay o. Yok ki. Kukyong eyo yok. Nang hako şupo. Bangal lo tokatıyo. Bu yerga eski narsalar uyib tashlagan ekan. Juda ham chiroyli joy ekan menga yoqdi. Avtobus ichida ham to'liq eski narsalar. Kukunya. Shakan sok kentana. Bugun camping. Ha. Camping. Plato chayo burkun. Bolalar bilan kelib rosa ham o'ynaydigan joy ekan. Bolajonlarga rosa ham qiziqarli joy. Keluvchilar juda ham ko'p bo'lsa kerak. Shuncha stankalar ham ko'p. Chunki chiroyli yer ekan orollarda, ayniqsa yaqin orollarga ko'pchilik keladi. Changdangi yansugru qaysoq panji tabasimda. Men bu yer menga rosa yoqdi. Yo'q esa chapakmiyo. Men bu yerdagi ana tog'lar chiroyli ekan, tog'ga o'xshab turibdi. Otdik deb baqmiyo. Hazır tushib videoni davom ettiraman. Quyosh chiroyli bo'lganmi? Termenga juda ham yoqdi. Mana bu toshlar juda ham chiroyli ko'rinar ekan, uzoqdagi toshlar. Hamma videoga olyapti, ana quyosh botishini. O'zlarini juda ham chiroyli yer ekan. Tantani, tantani. Ha,
핸드폰으로. Diyeyim şöyle koya taşlarken korunuşu ben gerasem yoktu. Ama ana bir yerdeki adamlar koya taşta ortasından kuyuş batışını video görüşü yaptı. Kuyuş çıraylı body yaptı. Sud aksi kalıp. Herkese saçın çıkıyor. Ay koyu gibi bu da. Ay bu. Ne? Aslan. Var bir yerde. Buz toplanıyor. Buz ahlan yaptı. Çoşumi. Stop. Okey. O karıyla. Kuz bilen korsa ya bu kımırla yaptı. Cüdyem soğuk. Çıroylu aşkhanıyla varırken hem aşkhanı git taklif kılış yaptı. Cengdengli kaysuk kancı tökü ismiyle. Yürekçeler kop akar mı şu Oralca'da? Kop başmanalar gibi yürekçeler. Başmanası gibi taklif oluyordu bu adamı.
orolni aylanib chiqdik. Yarim soat ko'proq, 1 soatga yetmagan vaqtimiz ketdi. Tushib rasmga ham tushdik. Juda ham kichkina orol, lekin rosa ham chiroyli orolcha ekan. Yozda kelsa ayniqsa juda ham yaxshi ekan. Cho'milish uchun ham, sayr qilish uchun ham, ba'zi yozda bemalol yuradi, yengil kiyimda yaxshi.